Nimaga urishyapsizlar? Buving erga tegarmishlar. Voy, erga tegishga nima bor? Ha, bo'ldi, uzatmaymiz unda sizni. Voy, jibi, sochida kelyapti. Ye. Qani, keling, mehmonlarga choy quying. A, kelin qudalarga bir kulib turmaysizmi? Unda kelinni sarpasini yig'ishni boshlaymiz. Oy, sarpani nima bunaqa qildingiz? Kelinga nima kerak bo'lsa, o'sha narsa qo'yiladi-da sarpasiga. Mana qara, dorilarni soldim, kafanlik ham soldim, qo'ltiq hassa. A, mana ham kerak bo'ladi, давление o'lchaydiganlarni olib chiqyotgandim. Voy, bu birinchi o'rinda kerak, qizim. Qani, bir salom qilingchi, kelin. Ko'p yashang. Ha, bo'ldi, ey, bitta cholga oqib qolmang, buvim. Yuragim. Qo'lingizni ushlasam, hayajonlanib ketyapman. Voy, bu protez qo'llari tabiiy sinishi undan ham zo'r. Voy, otdiysiz, ketdingiz zaksga. ZAGSga qanaqa mashina gaplashdinglar? Endi ZAGSdan ko'ra nariyoqqa sizlar yaqinroq bo'lib turibsizlar, shuning uchun скорый mashina gaplashdim. Nimadir bo'lib qolsa, сразу больница ga keturamiz, a? Kuyov bola nikoh uzugini taqavering. Bittasini ko'zi o'tmayapti. Bittasini qo'li qaltirayapti. Sizlarga to'y yana qilib 7 yillik tajribaga ega Iskandar Buildingsning Yunusobod tarafdagi mezbon loyihasidan xonadon uchun bosh to'lov qilib, qolgan qismini 5 million 700 ming so'mdan to'lab borish imkoniyati bor ekan. Shu imkoniyatdan foydalanib xonadon xarid qildim, bir xonali. Loyiha hozir 15-qavatgacha ko'tarilgan. Bo'lmasa gul otish marosimini boshlaymiz. Men qaraganda erga tegish niyatim yo'q. Men, voy, men. Voy, adang o'ldiradi, ber boring. Ha, bularga beraymi? Umid opa, просто bu tomonga qarab mana bundoq turing. Yo'q. Yo'q, Umid opa, mana bu yerga turing, mana bunaqasiga turing. Pul berganlaridan keyin jeb. Keling, endi qudalarga kulib turing-da. Ha. A, kelin qudalarga kulib turing-da. Ha. A, kelin qudalarga bir kulib turmaysizmi? Kelin qudalarga bir kulib turmaysizmi? Ana bo'ldi-da, kulmoqchi bo'lishga harakat qilgan bo'ldi-da bu. Og'izdan Mani qo'limda. Mo'ljal ola olasan ketayotgan bo'lsang. Ha, yeyaksa qo'rqding. Bor. Bam. Ha. Voy, voy, voy. Sarpalar tayyor. Nima edi? Давай, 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 давай. Qanaqa mashina zakaz qildinglar? Boshla. Yana Zaksga nima mashina gaplang. bir xonali xonadon sotib oldim. Qurilish ham hozir 15-qavatgacha ko'tarilibdi. Ko'rib qolish ham bir. Bittasini qo'li qantirayotgandim. Sizlarga to'y sifatida boshdan. Endi sifatida Yunusobod tumanida kechiringlar. Qilib qolgan qismini 7 million, voy, 5 million. Tajribaga Bon loyihasidan Yunusobod tumanidan bosh to'lov uchun xonadon xarid qilib, Yunusobod tumanidagi borish imkoniyati nima bo'ldi? Iskandar Buildingsning mezbon tumanidagi mezbon tumanidagi deb qo'ydim. San bosh to'lov qilib xonadon uchun xonadon Qaraganda boshla. Qo'lingizni ushlasam, hayajonlanib ketyapman. Voy, bu protez qo'llari tabiiy sinishi undan ham zo'r. Voy, otdiysiz, ketdingiz zaksga. Nimaga urishyapsizlar? Buving erga tegarmishlar. Voy, erga tegishga nima bor? Ha, bo'ldi, uzatmaymiz unda sizni. Umid. Zeboni erga berish o'rniga buvisini berib so'radi. 3, 2, 1, bor. Man qotib qoldim. Bu o'zi 1,5 minutlik videoda. O'shanga mana biza bor deymizda, nachlik demaymiz, shu bor degandan keyin 2 sekunddan keyin boshlayvering, xo'p? Mana bo'shating. Oyijon, Undan bo'shat. oyijon, uzr, sal qoldingiz вообще. Вообще.